Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Hozir bu yerda ko'rsatib turganim, talya. Aytib tutib qaraganda, 40 gördüğünüzde şunu где-то 43'lere büklep расширяткende, короче 43'lere расширяем, kengaytirish kerak. Belini и короче ish ko'p, o'zi oddiy bryuk bo'lsam, ish ko'p, yodrasından kichaytiramiz. Короче baricha gösteraman sizlarga. İş jarayoni dim ko'p, har xil ishlar keladi. Inogda bir xil ishlab poдряд keladi. Chunki atelyeda shundaydan nechik to'g'ri ish kelsa, shuni aytib ketaverasan. Chunki menga bu yoqada bu yoqmaydi, buni aytaman, buni aytaman degan gap yo'q. Klient nechik ish kelsa, shuni aytasan. Ishdan keladimi, guynik keladimi, bryuk keladimi, kostyum keladimi, xohlagandan keladi. Ina buni byodrasi bu yerda qaraymiz. Где-то 54 lar bor. Buni ham kichaytirishimiz kerak. Yine blavkalar ikki tomonlama olingan. Masalan, bir yerinden 3 cm, iyi bir yandan 3 cm kichaytiramiz. Yine bir yerinden ham olamiz buni, yine bir yan tarafından ham olamiz. Itogi pastga tushguncha olamiz, bir yerini kichaytiramiz. Yine shuna polnis ikki ham boshi, iç tarafini kichaytirish, belini kengaytirish bitta onaxonimiz $50 to'ladi. Endi sizlarga pullar bilan aytib o'taman. Agar qiziq bo'lsa, qiziq deb yozinglar. Rossiyani atelyesida nechik baholari, necha somon ularni tiktirib zatib kiyadilar. Shularni pullar bilan aytib o'taman sizlarga. Endi menga $50 to'ladi. Ishtonini shunday restavratsiya etish uchun bu ishimizni, bryukimizni. Endi ishton deb o'zlarimizni xorazmchada aytaveraymi. Короче, shunday ish. Hozir bu do'stlarga ko'rsatdim byodrasini, shirinasini, и berini, а потом я после покажу tayyor bo'lganini. Boshladik esa ishni.